g'arb olamining hayoti haqida gapirish kerak bo'lgan ozgina gap bor. 50 seriyalik bir serial bor. Siz bilan biz bu g'arb hayotini hozirgi kunni ko'rib turibmiz. Oxiri qanaqa bo'lishiga ham qarab turinglar-da. Ma'qulmi? Ha, g'arblarning bugungi kuni moddiy hayoti yaxshi ekanini ko'rib turibmiz hammamiz. Ammo ma'naviyatidan ham xabarimiz bormi? Ichki dunyosi haqida ham xabarimiz bormi? Ularda qariyalari qaraganda qanaqa holatga tushyapti? Oilaning ahvoli nima bo'lyapti? Bizga ular ko'rsatgan joyingizni ko'ryapmiz-da, birodarlar. Ular ko'rsatmagan ko'chalari ham bor. Sof savdo internet magazinida yozgi mavsum uchun katta skidkalar e'lon qilingan. Siz 2 oy mobaynida soqolingizni chiqarmoqchimisiz? 1 oy mobaynida 15 kilogacha vazn olmoqchi bo'lsangiz, tanangizdagi ortiqcha gijja parazit qurtlardan 1 oy mobaynida 100% xalos bo'lmoqchimisiz? Gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligistik muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar biz bilan bog'laning, video ostida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishi bilan erkak operator, ayollar bilan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi hamda Rossiyadan Moskva, Sankt-Peterburg shaharlaridan metroga dastlabki qilib yetkazib beramiz. Boshqa shaharlarga через pochta orqali yetkazib beramiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazib beramiz. Kullul qulubi lil habibi tami. Wa ma'i bi zalika shahidun wa dalil. Amma ad-dalil بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته shubha va shahvat musulmonning borligini fasodga uchratadi. Agar insonni Alloh bilan bo'ladigan aloqasi yaxshi bo'lmasa, ya'ni aqidasida shubhasi bor bo'ladigan bo'lsa, iymonida shak bo'ladigan bo'lsa, sulukiyatga shahvatlarini sulukiyatlari ustida shahvatini yenga olmasa bu odamni hayoti barbod bo'ladi. Inson aqidada shubha qilib bo'lmaydi. Kim ko'rib qapti qiyomatni? Kim ko'ribdi jannatni? Kim ko'ribdi farishtani? Kim ko'ribdi qabrdagi so'roq savolni? Shayton mana shu shubhani, shakni olib keladi birodarlar. Bormikin o'zi degan narsani. Agar sizni qalbingizda, aqidangizda shubha bo'ladigan bo'lsa, siz birodar ikki dunyoda yutqizdingiz. Buni qadam mo'min deyilmaydi. Sen Alloh bilan bo'ladigan aloqani buzadigan ikkita ofat: shubha va shahvat. Alloh azza va jalla Qur'onda aytadi: "Astagfirullah. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Agar bilmaydigan bo'lsanglar, mana shu bilmayotgan narsalarni biladiganlardan, ilm ahlilaridan so'ranglar. Imom Azam Fiqhul Akbarda shunday deydi: agar insonga tauhid ilmining nozik joylaridan biror narsa mushkul kelib qolsa, ya'ni aqidasida tushunmagan joy kelib qolsa, bunday holda uning uchun Alloh huzurida to'g'ri deb bilgan narsasiga e'tiqod qilishi lozim bo'ladi. Ya'ni Allohning nazdida qaysinisi to'g'ri bo'lsa, men shu e'tiqoddaman deyish kerak. Aqidada u tushunishi qiyin bo'lgan nozik masala kelib qolsa, nima deyish kerak? Alloh huzurida nima to'g'ri bo'lsa, men shu e'tiqoddaman deb qo'yish kerak. Mana shunday holatga tushgan kishiga izlashni kechiktirish mumkin emas. O'sha masalada to'xtab qolishi uzrli bo'lmaydi. Agar to'xtab qolsa, kofir bo'ladi. Ya'ni aqidada bir masalani tushunmay qoldingiz, ikkilanib qoldingizmi? Sizni qiladigan ishingiz Allohning nazdida qaysi e'tiqod to'g'ri bo'lsa, shundaman deysiz va bu sizni aytgan so'zingiz to'bir ilmli odamdan borib topib so'rab aniqlovaguningizcha sizni e'tiqodingizni himoya qilib turadi. Agar siz ikkilangan holda, shubhaga kirgan holda o'lsangiz, kofir holda o'lasiz.
Uchun uchun aqidada ikkilanib bo'lmaydi. Kimdir aytishi mumkin, g'arb. G'arb olami. Musulmon emas. Kofir, fosiq, ma'siyatga botib ketgan er-xotinlarni almashib shahvatlarni qondirishi, bir jinsdagi odamlarda bir-biriga nikohlanishi to'lib yotibdi. Shunday bo'lsa ham, boy badavlat, hayot kengchilikda. Nima uchun ular Allohning tushgan bo'lsa ham hayoti zo'r? Nima uchun musulmonlar Allohni yakka degan bo'lsa ham hayot yaxshi emas? Ehtimol g'arbliklarning yo'li to'g'rimikin? Agar shunda shubha kirgan bo'lsa, sizning aqidangizga shubha kirib qopti. Biz baribir aylanib kelib turib shu zamonda odamlar ekanmiz, moddiy narsalar bilan o'lchaymiz bir odamni o'lchayotganimiz hayotini. Buni hamma yo'g'i to'la to'kis, kami ko'z yashaydi, demak Allohga yoqqan joyi bor. Buni kamchiligi tugamayapti, demak Allohga yoqmagan joyi bor. Shunaqa tushuncha bilan yashayapti odamlarning juda ham katta qismi. O'shuncha g'arbga intilyapti-da, o'sha yerda yashash kerak borib deb. To'g'rimi? Birodalar, g'arb ha, moddiy tomondan o'tib ketgan. Borib ishlab pul topib kelishlik to'g'ri, lekin oila bilan yashab borishlik juda katta xatar siz uchun. Takror-takror o'nlagan qissalarda eshityapmiz, oilasi bilan ko'chib ketgan, o'g'illari, qizlari ana shu jamiyatni suvi bilan sug'orilgan, dunyo qarashi, o'lchov tushunchasi ulardikidaqa bo'lib qolgan, ota-onasini tan olmay qo'yibdi. Shuning siz musulmon sifatida nimaga biz musulmon bo'lsak ham moddiy hayotimiz, dunyo va hayotimiz farovon emas, ulardiki farovon degan paytingizda e'tiqodingizga shubha kirib qolyapti. Kim aytdi, Alloh yaxshi ko'rgan bandasini albatta boy badavlat bir dunyo va hayotni farovon qilib tashlaydi deb. Payg'ambarlar ichida boylari ham bo'lgan, kambag'allari ham bo'lgan. Ehtimol g'arbliklar yo'li to'g'ri bo'lsa kerak. Agar shunday narsa kirib qolgan bo'lsa, aqidangizga shubha kiribdi, ehtiyot bo'ling birodar. Bunaqa so'zlar aqidaga tegishli shubha deyiladi. Bu shubhalar qalbingizda turishligi sizni Alloh bilan bo'ladigan aloqangizni fasodga uchratadi. Har bitta savolda javobi bor birodarlar. Har bitta shubhani davosi bor. Xo'p, g'arbni hayoti zo'r. Ehtimol ularni tutgan yo'li to'g'rimikin desa, javob quyidagicha bo'ladi. Bir odam bor, kasal. Rak kasalligiga uchragan, rakni oxirgi bosqichida. Tuzalishdan umid yo'q. Lekin u odamga sen rakni oxirgi bosqichidasan, o'lasan deyilmaydi. Tabibidan so'raydi. Nimani ye, nimani yemay deydi. Nimadan parhez qilay desa, nima deydi tabib unga? Yo'q deydi. Chunki tuzalishidan umid yo'q. Xohlaganingizni yo'ring deydi. Va uni rakni oxirgi bosqichida ekanligini bilgan odamlar har qancha injiqligini ko'tarishadi. Yaxshi gapirishadi, chunki hech qancha qolmabdi deydi. O'zini holiga qo'yib qo'yildi, chunki bundan umidi yo'q. Endi ikkinchi bir odam, oshqozonida yarasi bor. Oshqozonida yarasi bor odamni tuzalishidan umid bor. Endi bu ham o'zini tabibidan so'raydi. Nima ye, nima yemaydi deydi. Desini tabib chizib beradi. Anoni yeng, mononi yemang, muvaqqatdan keyin mononi yeng. Anaqa qiling, manaqa qiling, turgan bitgani mashaqqat, mehnatga solib qo'yadi. Nima uchun mehnatga solinyapti u? Chunki uni tuzalishda nima bor? Umid bor. Xullas, parhez qilish, dieta saqlash bu bemor uchun turgan bitgan mashaqqat. Bu mashaqqatga solinadi, chunki shifodan umid bor. Ammo birinchi odam nima bo'ladi? Undan umid qilinmaganligi uchun xohlaganingizni yeb, xohlaganingizni iching deydi. Tushundinglarmi? G'arb tugagan, Alloh taolo ularni o'zini holiga tashab qo'ygan. Alloh taolo aytadi, astagfirullah, falamma nasu ma zukiru bihi. Mana shunday Allohni umuman unutib qo'yib, xohlaganidaqa umr kechirayotgan. Payg'ambarlarning ta'limotidan yuz o'girgan avvalgi ummatlar nima bo'lganligini xabarni beryapti. Bu g'arbning ahvoli ham o'sha avval o'tgan ummatlarning o'z ahvoli bo'lib qolgan. Alloh aytadi, astagfirullah, falamma nasu ma zukiru bihi. فتحنا عليهم ابواب كل شيء حتى اذا فرحوا بما اوتوا اخذناهم بغته فاذا هم مبلسون. Bir qavm xohlaganini qilib yashadi, Allohni unutdi. Alloh aytadi, endi o'zlari uchun eslatma qilib berilgan narsani unutgan vaqtlarida ularga hamma narsaning eshiklarini ochib qo'ydik. Hamma yo'g'i zo'r bo'ldi dunyoviy hayoti. Bironta bir kamchiligi bo'lmadi.
bir joyi og'rimadi, bironcha bir yetishmovchilik bo'lmadi, qayoqqa qo'l uzatsa yetdi. Qachoniki o'zlariga berilgan narsadan shod turganlarida ularni to'satdan ushladik. Bas butunlay nomurod bo'ldilar. Buni istidroj deydi. Ko'tarib turib yerga chopish deyiladi. Shuning uchun birodar, siz aqidingizda shubha qilmang. Agar aqidingizda shubha paydo bo'lgan bo'lsa, ikkilanish paydo bo'lgan bo'lsa, tezda buni hal qilib oling. Aks holda Alloh bilan bo'lgan aloqangiz uziladi. G'arb olamining hayot haqida gapirish kerak bo'lgan ozgina gap bor. 50 seriyalik bir serial bor. Siz shat 10 seriyasini ko'rib turibsizlar, bu serial haqida baho aytishingiz to'g'ri bo'ladimi? Yoki bo'lmasam 30-chi seriyasini shunday ko'rdingizlar, bu serial manaqa ekan deyishga, serialda rejissyor manaqa demoqchi bo'pti deb aytishingiz to'g'ri bo'ladimi? Siz bu serialni birinchidan tortib oxiriga 50-chi seriyasigacha ko'rasiz, keyin xulosa qilasiz. Demak, rejissyor manaqa demoqchi bo'pti deb. Siz bilan biz bu g'arb hayotini hozirgi kunni ko'rib turibmiz. Oxiri qanaqa bo'lishiga ham qarab turinglar-da. Ma'qulmi? Siz u 50 seriyali kinoni uyatidan bitta, buyatidan bitta ko'rib olib turib, u seriya kino haqida baho berishingiz to'g'ri bo'lmagandek, g'arbliklarning hayotini hozirgi kunni ko'rib turib baho bergani shoshilmang, birodar, hamma seriyasini ko'ringchi. Ha, g'arbliklarda bugungi kuni moddiy hayoti yaxshi ekanini ko'rib turibmiz hammamiz. Ammo ma'naviyatidan ham xabarimiz bormi? Ichki dunyosi haqida ham xabarimiz bormi? Ularda qariyalari qaraganda qanaqa holatga tushyapti? Oilani ahvoli nima bo'lyapti? Bizga ular ko'rsatgan joyni ila ko'ryapmiz-da, birodarlar. Ular ko'rsatmayotgan ko'chalari ham bor. Sen birodar, ular senga ko'rsatayotgan tarafini ila ko'ryapsan hayotini. Lekin senga ko'rsatmayotgan tarafi ham bor. Demak, mana shu gapirgan 10 minutlik gapimiz xulosasi, aqidada shubha qilib bo'lmaydi, birodarlar. G'arbliklarni bugungi mana shu maishati, mana shu dunyo hayoti zo'rligini ko'rib turib, ularni tutgan yo'li to'g'rimikin? Biz halol bo'lsak ham, ibodatda bo'lsak ham, musulmon bo'lsak ham nimaga biz xalqlarni oxirda yuribmiz ekan? Bizning yo'limiz to'g'ri emasmikin degan shubha qalbingizga kirmasin. Xotirjam bo'ling, xotirjam bo'ling. Sog'lom qalb. Astagfirullah. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atalloha biqalbin salim. U kunda na molu davlat va na balochaqa foyda bermas. Magar Alloh huzuriga toza dil bilan kelgan kishilargagina foyda berur. Pokiza qalb qanaqa qalb? Alloh rozi bo'lmaydigan narsaga rozi bo'lmaydigan qalb. Allohning vahiysiga teskari bo'lgan ishlarga rozi bo'lmaydigan qalb. Shariatni o'ziga hakam deb biladigan, Allohdan boshqaga sig'inmaydigan qalb. Biz bu dunyoda erishishimiz mumkin bo'lgan eng pokiza narsa, birodarlar, pokiza qalb. Shahvatlardan uzoq, vahiyga to'g'ri kelmaydigan, havo nafsga to'g'ri keladigan gaplarni olmaydi. Faqat Allohni o'ziga ibodat qiladi, shariatdan chiqmaydigan qalb. G'arbda yashaydigan bir musulmon ayol eri bilan ajrashadigan bo'lib qoldi. Mana o'rtasiga endi ajrimda sob berishligi uchun ikkita mahkamaga murojaat qilishi mumkin. Shar'iy mahkamaga murojaat qiladi yoki dunyoviy mahkamaga. Shunda qaysinga murojaat qiladi bu ayol? G'arbni qozisiga arz qiladi. Nima uchun? G'arbni qonuniga ko'ra erini yarim mulkiga o'tkazib beradi. Shuning uchun unga murojaat qiladi. Agar ishini islom qozisiga ko'taradigan bo'lsa, bu ayolga uni mahridan boshqa narsani hukm qilmagan bo'lar edi. Mana shu qalb shariat o'lchovida pokiza qalb deyilmaydi. Birodaringiz bilan o'rtada bir iqtisodiy bir muammo bo'lib qoldi. Hal qilgani kimga murojaat qilasiz? Pokiza qalb egasi shariatda nima aytilgan bo'lsa, shunga amal qilaman deydi. Meni foydamga bo'ladimi, zararimga bo'ladimi, farqi yo'q deydi. Endi hozir hamma men shariat bo'yicha hukm qilaman deb o'ylaydi o'zini. To'g'rimi? Shunada o'ylayapmiz-da. Lekin o'sha ishni ustiga kelganda sinalamiz kimligimiz. Biz-chi, birodarlar, biz ham hayotda bo'layotgan muammolar yechimini qayerdan qidiryapmiz? Oilamizda bo'lsin, yoki kasb tijoratimizda bo'lsin, muammo paydo bo'lsa, kimni gapi bilan hukm chiqaryapmiz ishimizga? Biz uchun hakam kim?
shaxsiy manfaatimizdan kelib chiqib turib hukm chiqaramizmi? Odamlar nima derkin degan tushuncha bilan ish qilamizmi? Odamlarni qo'ygan o'lchov bilanmi? O'lchov tushunchalarimiz nima bilan tuzatamiz? Shuning uchun birodarlar, o'zimizni tekshirib ko'raylik. Uyimizni, oilamizni Alloh norozi bo'ladigan holatlar yo'qmi? Ayol qizlarimiz avratlari yopiqmi? Ko'chaga chiqib ketayotgandagi holati shariatga to'g'ri keladimi? Uyimizda g'ibat namima bormi? Axloqimizni buzadigan narsa yo'qmi? Odamlar ko'rib turgan paytdagi axloqimiz yolg'iz qolganimizda ham bizda bormi? Odamlarning ko'zida chiroyli, axloqli, odobli, muloyim bo'lib turganimiz uyga ayollar bilan, farzandlar bilan kelib muomala qilgan paytimizda ham bormi? Ikki qilmasmizmi? Tijoratimizda harom yo'qmi? Tarozimiz, metrimiz to'g'rimi? Savdoda yolg'on gapimiz yo'qmi? Aqidamiz, sulukiyatimiz salomatmi, birodarlar? Biz nafsimizni, ishimizni, uyimizni shariat doirasida ushlab turish bizi vazifamiz. Bu birinchi bekat. Demak, insonning hayotini to'rtta bekati: Alloh bilan bo'ladigan muomalasi, oilasi bilan bo'ladigan muomalasi, ishi bilan bo'ladigan muomalasi va sog'ligi bilan bo'ladigan muomalasi. Ikkinchi bekat. Ikkinchi bekat oila bilan bo'ladigan muomala. Haqiqiy mehr muhabbat, rahim, kechirimlilik, muhabbat bor bo'lgan o'rin. Rasululloh aytadilar: Alhamdulillahillazi razaqani hubba Aishata. Oishaning muhabbati bilan meni rizqlantirgan Allohga hamd bo'lsin. Oishaning muhabbati Rasulullohni Oisha onamiz yaxshi ko'rganlar. Siz ham ayolingiz yaxshi ko'radimi? Yo, chidab yashayaptimi bolalar uchun? Ayolingizni yaxshi ko'rasizmi? Yaxshi ko'rishingiz kerak. Chunki o'zingizni ayolingizni yaxshi ko'rmasangiz, qaysi ayolni yaxshi ko'rasiz? Birodalar, shaytonning ishlaridan bittasi er-xotinning o'rtasidagi aloqani fasodga uchratish, buzish. Shuning uchun uni birinchi ishlardan ayolingiz bilan bo'lgan muomalangizni buzadigan bo'lsa, vayron qiladigan bo'lsa, sizni buzuqchilikka osonroq olib ketadi. Ayolingizni xunuk qilib ko'rsatadi, boshqa ayollarni ko'ziga chiroyli qilib ko'rsatadi. Bu shaytonning hiylalaridan, shaytonning ishlaridan. Sizni birodar oilangiz yaxshi ko'radimi? So'rang o'zingizdan. Ayolingiz, farzandlaringiz uyingizga kirganingizda xursandchilik bayram bo'lib ketadimi? Yoki chiqib ketganingizda bayram bo'lib ketadimi? Ayolingiz va farzandlaringiz bilan muomalangiz zo'r bo'layotganligi sizni ulug' inson ekanligingizga dalolat qiladi. O'rtada mehr muhabbat bo'lishi, uns shafqatni bor bo'lishligi bu ulug' narsa. Demak, birinchi bekat Alloh bilan bo'ladigan muomala bekati, ikkinchisi oilangiz bilan bo'ladigan muomala bekati. Mana ikkita bekatda siz muvaffaqiyatga erishdingiz, ya'ni ikkitasi qoldi. Uchinchi bekat ishingiz, amalingiz, hunaringiz, tijoratingiz bilan bo'ladigan muomala bekati. Ishingizga beparvosiz, ko'p kech qolasiz, xo'jayindan so'kish eshitasiz, uyalasiz. Qilayotgan ishingizga vijdonan yondashmaysiz, eplamachisiz. Ishingizni cholaligi tufayli doim ma'lumot eshitasiz. Doim ishni bitkizganingizdan keyin chaqirib uydagasi yana qaytadan ishga soladi, matn chola qilib qo'yibsiz deydi. Musulmon odamga bunaqa bo'lish yarashmaydi, birodarlar. Ishingizga e'tiborli bo'lishingiz kerak. Bizning tilda nima bo'lish kerak ishida? Ishini ustasi, ishida mohir. Alloh taolo dedi, payg'ambarimiz har bitta ishga ehsonni yozgan. Har bitta ishga ehsonni yozgan, ya'ni har bitta ishni qilayotgan odam shu ishida mohir bo'lishi kerak. Alloh ko'rib turibdi degandek qilish kerak. Klient qarab turganda ham ishlaganda ham ishlash kerak ustalar. Qareylarda bitta hunarni qilayotgan ikkita usta bor. Bittasini qarasang, hayotida bir osudalik, baraka bor, ikkinchisida yo'q. Bir xil pul topadi, bir xil ish qiladi. Nimaga bittasida bor, bittasida yo'q? Bittasi ehson bilan ishlaydi. Ikkinchisi eplamachi bo'ladi. Eplamachi bo'lib ketdi, birodarlar. Ko'cha supurayotgan ham eplamachi, ustachilik qilayotgan ham eplamachi. Shuning uchun shu ahvolga kelib qoldik. Birinchi bekat Alloh bilan bo'ladigan muomala bekati. Ikkinchisi oila bilan bo'ladigan muomala bekati. Uchinchisi ishingiz bilan. Professional bo'laylik akalar, ukalar. Nima ish qilishimizdan qat'iy nazar, baraka topamiz. To'rtinchi bekat sog'lik bilan bo'ladigan muomala bekati. Agar odam sog'ligiga beparvo bo'ladigan bo'lsa, yosh turib tezda dard oshirib oladi.
Uni odam qanaqa odam bo'ladi? Nimani yeyapti? Qachon yeyapti? Qancha yeyapti? Nimani ichyapti? Qaysi paytda ichyapti? Nimadan keyin ichyapti? Qaramaydi. Harakati yo'q, jismoniy mehnatga aralashmaydi, sport bilan umuman ishi yo'q, hatto piyada yurmaydi. Endi shu odamga dard ilmi kimga ilinsin? Inson sog'ligi ketgandan keyin ibodatga ham quvvat qolmaydi. Ibodatga fursat qolmaydi, imkoniyat cheklanib qoladi, ibodatlarni to'liq bajara olmay qoladi. Saxr yosharib ketdi. Infarkt, insult yosharib ketdi. O 70'dan 60'dan o'tgandan keyin odamlarga ilashadigan kasal hozir 40 ga kirmagan bolalarda bor. Nimadan mashu? Doktorlardan so'rasak, turmush tarzi noto'g'riligidan, yeyish ichishini tartib yo'qligidan deb aytadi. Agar siz sog'lig'ingizni yo'qotadigan bo'lsangiz, birodar, jamiyatga foyda keltira olmay qolasiz. O'z bilan band bo'lib qolasiz. To'rtta bekatda aytdik. Alloh bilan bo'ladigan muomala, oila bilan bo'ladigan muomala, ishi bilan bo'ladigan muomala, sog'ligi bilan. Shuning uchun birodarlar, to'rala bekatda muvaffaqiyatga erishsiz, siz hayotda haqiqiy muvaffaqiyatga erishdingiz. Hamma yog'ingiz zo'r, ishingiz xira. Yutuq emas bu. Hamma yog'ingiz zo'r, oilangizda tinchingiz yo'q. Bu ham noto'g'ri. Hamma yog'ingiz zo'r, sog'ligingiz yo'q. Bu ham noto'g'ri. Shu to'rala bekatdagi ishga bee'tibor bo'lmaslik kerak bo'ladi, birodarlar. Rabboniy kuzatuv va muolaja mo'min kishi uchun katta yaxshilik. Mo'minni Alloh taolo kuzatib turadi. Undan xato o'tsa, uni muolaja qilib turadi. Ogohlantirish yuboradi. Allohga yoqmaydigan bir ish qilsa musibat keladi ustiga. Va mana shu musibatni u o'zining foydasiga deb biladi. Payg'ambarimiz aytadilar: "Ma min asaratin va la ihtilaj araqin va la khadsh audin illa bima qaddamat aydikum va ma yaghfirullohu akthar." Oyog'ini qoqilib ketishimi, poyining qaltirab ketishimi, bir cho'pni teringni shilib yuborishi borki, qo'llaringiz bilan qilgan narsa sababli bo'ladi. Yana Allohni kechirib yuboradiganlari xatolaringiz ichida bundan ham ko'proq bo'ladi. Nima musibat yetsa, nima qalbimizga yoqmaydigan ish kelsa, bilaylikki, bu o'zimizni fe'l-atvorimizdan. Agar Alloh seni kuzatib turgan bo'lsa, bu sen uchun ulkan katta maqom martaba, birodar. Bu ne'mat bu. Ammo Alloh senga umuman parvo qilmay qo'ygan bo'lsa, seni kuzatmay qo'ygan bo'lsa-chi? Ma'siyat gunohga botib ketgan bo'lsang ham, ustinga hamma yoq oqib kelayotgan bo'lsa-chi, yaxshiliklar. Gunohing, xatoing ko'p bo'lsa ham, jazo qilmayotgan bo'lsa, sen buni yaxshi deb o'ylama, birodar. Chunki Alloh yaxshi ko'rgan bandasidan xato sodir bo'lsa, o'rnidan mukofotni beradi. Chunki Allohning kuzatuvida. Bir talib eshitdi ustozidan. Har bitta qilingan ma'siyat uchun jazo keladi Alloh tomonidan. Kimga keladi? Mo'minga. Alloh yaxshi ko'rgan mo'minga qilgan xatosiga o'rnida jazo beradi. Keyinroq mana shu talib bir oyog'i toyildi-da bir gunohga yo'l qo'ydi, kattagina gunohga. Ustozdan eshitgan, jazo kelish kerak. Kelmayapti. Bir kun o'tdi, 3 kun o'tdi, bir hafta o'tdi, jazo kelmadi. Shunday lekin duo qildi: "Parvardigor, meni jazolamading-ku qilgan gunohimga." Alloh uni qalbiga bir yubordi shu narsani. Uni qalbiga shu narsa keldi: "Ey bandam, seni jazoladim, faqat bilmading. Axir menga munojat qilishlik lazzatidan seni mahrum qilib qo'ydim. Sezmadingmi shuni?" Alloh bilan aloqasi bor odam uchun eng katta jazo Allohga munojat qila olmay qolishligi, to'silib qolishligi. Bizda yo'qmi shu narsa? Diqqat qilib turinglar. Hamma narsangiz o'rnida. Oilangiz, ishingiz, tijoratingiz, sog'ligingiz. Ammo Allohdan to'silib qoldingiz. Qadan bilasiz to'silib qolganingizni? Qur'on o'qiysiz, ta'sirlanmaysiz. Namozda turasiz, xayolingiz har yoqda, qalbingiz g'ofil. Zikr qilasiz, qalbingiz halovat topmaydi. Ma'ruza eshitasiz, ko'zingizga yosh kelmaydi. Yo'qmi shu narsa bizda? Domla, shunday namozdan turib, nechinchi rakat turganingni esingdan chiqib qolsa, nima qilish kerak? Bu o'sha ikkilanib qolgan paytda nima ish qilish kerakligini so'rayapti. Nima uchun shunaqa bo'lib qolganligini so'ramaydi. Nima uchun namozda nechinchi rakatda turganim esingdan chiqib qolyapti? Nimaga namozda turganda xayolim har yoqqa ketyapti deb so'ramaydi.
Borakami bizda ham ozmi ko'pmi? Ana shu qilgan gunohlarimizni jazosi Allohga munojat qilishlik baxtidan Alloh taolo to'sib qo'yar ekan, bizga bu narsa sezilmas ekan. Jismonan sezmaymiz, lekin ko'zimizga qachon yosh keluvdi namozda turib. Qachon Alloh deb zikr qilgan paytimizda qalbimizga bir ilg'ilik kelgan edi. Bizning namozlarimiz yotib turishdan iborat narsa bo'lib qolmayaptimi? Mana shu bari qilgan gunohlarimizni kasofatidan keladi bizga. Mana shu iqob jazo bo'ladi. Allohdan to'silib qolish. Qoida. Inson o'zining gunohlari, xatolari sababidan Robbisidan to'silib qoladi. Shunda o'zining qilayotgan ibodatidan huzur topa olmay qoladi. Abu Hanifani necha yil xuftonda tahorati bilan bomba to'qiganligi aytilinadi. Nima uchun? O'sha xuftonga qilgan tahorati bilan kechasi bilan qiyomi laylda turgan uxlamagan, bomdatgacha o'tirgan qiylanmagan, chunki huzur halovat bergan u ibodati. Shuning uchun qalbimizga quloq solaylik birodarlar. Alloh azza va jalla hech qachon bir bandasiga besabab mashaqqatni bermaydi. Mushkulaga kirdingizmi? Faqat va faqat o'zingizdan ko'ring. Faqat va faqat o'zingizni ma'lumot qiling. Nima sababdan bo'ldi? Qayerda xato bo'ldi? Qachon chegaradan chiqib ketdingiz? Shundan isting. Ey Xudo, qaysi qilgan gunohim shundaga men hech qachon. Chunki agar odam Allohdan g'ofil bo'lib, qalbi uzilib qolgan bo'lsa, ini aytadi. Pul bo'lsa changalda sho'rva deydi. Pul hal qila olmagan masalani katta pul hal qiladi deydi. Mana shu e'tiqodda yurgan kishi bir kun kelib shunday mushkulaga kirib qoladiki, pul ham foyda bermay qoladi. Ba'zida birovni bir dilini ortib qo'ydingiz, birovga qo'pol muomala qildingiz, ana shu mushkulalaringizga sabab bo'lishi mumkin. Ustozingizni norozi qilib qo'ydingiz, otangizni, enangizni dilini ranjitib qo'ydingiz, mahallada bir yoshi ulug' hurmatli odamlarni nazaridan qoldingiz. Alloh seni kuzatib turibdimi? Demak, sen Allohning ikromidasan. Bundan xursand bo'l. Ammo ma'siyatga ko'milib turgan bo'lsang ham, hamma g'onida bo'layotgan bo'lsa, seni o'zing holingga tashab qo'yibdi. Bu istidroj deyiladi. Kalkulyatorda birodarlar teng degan tugmasi bor. Teng. Qo'shib, ayirib, ko'paytirib bo'lasiz, oxirida mana shu teng degan tugmani bosasiz, topgan pulingizni natijasini, foydasini chiqarib beradi. 1 million so'm foyda qildingiz. Ammo mana shu kalkulyatoringizda topgan daromadingizni barakasini ko'rsatadigan baraka degan tugmasi ham bormi? Nima uchun biz topayotgan pulimizni, topayotgan foydamizni faqatgina matematika formulasi bilan hisoblaymiz? Shariat formulasi bilan ham hisoblab ko'rsak bo'lmaydimi? Shunaqa kalkulyator bo'lsa zo'r bo'lardi-a? Baraka degan knopkasi bor, shunday bosdingiz baraka nol. O'zim 1 million so'm turibdi foyda. Endi bu ishni qilmayman deysiz. Baraka degan knopkasi bor, kalkulyator bo'lsa. Zo'r bo'larmidi? Faqat matematikani formulasi bilan ishlagan, Allohni baraka degan formulasidan bexabar odamlar juda ham ko'payib ketgan. Daromadi katta, mablag'i ko'p, moliyaviy muammosi yo'q, ammo shunaqa bo'lsa ham hayotida osoyishtalik yo'q, osudalik yo'q. Yana bir boshqa odam bor, topishi o'rtacha, ehtimol pastroq, o'rtachadan ham lekin oddiy hayot kechirsa ham hayotida osudalik, osoyishtalik bor. Shuning uchun birodarlar, Alloh taolo moli davlatni yaxshi ko'rganiga ham, yomon ko'rganiga ham beraveradi. Ammo qalbning osudaligini, osoyishtaligini o'zini solih bandalarga beradi. Agar senda mana shu sakinat bor bo'lsa, birodar, sen dunyodagi eng baxtli insonsan. Garchi qo'lingda puling katta bo'lmasa ham. Ammo u xotirjamlik senda yo'q bo'lsa, eng badavlat sog'lom inson bo'lsang ham, eng baxtsiz insonsan. Shuning uchun birodarlar, ma'siyatda bo'lgan inson hech qachon yutmaydi, itoatda bo'lgan inson esa hargiz yutkizmaydi. Sabbih isma robbikal a'la. Ey Muhammad alayhissalom, eng oliy zot bo'lmuş Parvardigoringizni har qanday aybi nuqsondan poklang.
Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabrit ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.